assalomu alaykum bu aziz bu 11 sinf algebrasiga doir bo'lgan navbatdagi -e darsimiz bugungi darsimizning mavzusi statistik ma'lumotlarning turli xil ko'rinishlari mana biz oddiy misoldan boshlaymiz tasavvur qilamiz bizda mix chiqaradigan zavod bor ekan u kuniga 50 mingta mix chiqaradi har bitta mixni vazni 20 grammdan bo'lishi kerak man mana shuni agar biz tekshirmoqchi bo'lsak, biz nima qilamiz Biz mana shu har bitta ellik mingta mixni bittlab tarozga solib tortib o'tirmaymiz to'g'rimi Vaqtimiz unga yetmaydi bunaqa vaziyatlarda biz barcha mixlarni vaznini bittalab tekshirib o'tirmaymiz-da, bunday vaziyatda biz tanlama kuzatishdan foydalanamiz tanlama kuzatish nima degan biza mana shu ellik mingta mix orasidan xohlasak o'nta xohlasak yigirmata xohlasa masalan yuztasini tanlab olsak bo'ladi xohlasa masalan ko'proq tanlamoqchi bo'lsak masalan mingta ham tanlashimiz mumkin va hokazo to'g'rimi bu o'zimizga bog'liq mana shuni agar tanlab oladigan bo'lsak bizda tanlanma hosil bo'ladi to'g'rimi masalan tasodifiy ravishda agar biza tavakkaliga mana shu ellik mingtadan deylik boshrog'idan o'nta o'rtarog'idan yigirmata oxirog'dan o'ttizta va hokazo tavakkaliga mana shunaqa yuzta mix tanlab oladigan bo'lsak biza tanlanma to'plam hosil bo'ladi to'g'rimi buni biza quyidagicha belgilashimiz mumkn masalan yuzta tanlab oladigan bo'lsak har bittasni x bilan nomlab chiqsak bo'ladi birinchi miximiz x bir bo'ladi ikkinchisi x ikki va hokazo oxirgisi ks yuzga teng bo'ladi to'g'rimi demak mana shu tanlama to'plamimizni uzunligi agar uzunligini oladigan bo'lsak u yuzga teng bo'ladi to'g'rimi yuzta bo'ladi agar masalan ikki yuzta mix tanlab oladigan bo'lsak uni uzunligi ikki yuztga teng bo'ladi mana bizlada hozir ikkita to'plam hosil bo'ldi to'g'rimi bosh to'plam va tanlama to'plam bosh to'plamimiz bizani ellik mingtaga teng to'g'rimi demak masalan agar hozir bosh to'plamni uzunligini o'lchamoqchi bo'lsak unda u ellik ellik minga teng bo'ladi shunda bizla har bitta mixni o'rtacha og'irligini qiymatini hisoblashimiz mumkin o'shanda u taxminan nechiga teng bo'ladi masalan mana shu tanlama to'plamimizdagi mixlarni agar har bittasini vazini o'lchab chiqadigan bo'lsakda mana masalan topdik deylik birinchisi masalan o'n yetti gramm chiqdi to'g'rimi keyingisi masalan yigirma bir gramm chiqdi va hokazode mana shu hammasini yuztasini o'lchab keyin qo'shib mana mana shu yuztasini yig'indisini yuzga bo'ladigan bo'lsak bizada o'rtacha qiymat hosil bo'ladi to'g'rimi demak bizlar nima deymiz o'shanda biz o'shanda aytamizki deyk bizai mixlarimizni o'rtacha qiymati masalan deylik bizada yigirma butun o'ndan bir gramm chiqadigan bo'lsa biza nima deymiz biz aytamizki demak bizani mixlarimizni o'rtacha qiymati og'irligi taxriban yigirma butun o'ndan bir gramga teng deb biza qabul qilamiz tushunarlia masalan ellik mingta mix har bitta og'irligini o'lchab keyn ellik mingga bo'lish o'rniga biza tanlanma to'plamdagi obyektlarni hisoblab ya'ni miqdorini hisoblab hozir bizani vaziyatni og'irligini hisoblab yuzga bo'lib uni o'rtacha qiymatini biza hisoblashimiz mumkin tushunarlii demak man mana shu to'plamlarni har bitta elementini xarakterlovchi sifat yoki boshqa ko'rsatkich majmuasi statistik ma'lumot deyiladi masalan bizani misolimizda bizani statistik ma'lumotimiz bu har bitta mx og'irligi statistik ma'lumotlarn ikki xil turi bo'ladi birinchisi kualitativ ikkinchisi kvantitativ kvalitativ nima degani bu inglizcha quality so'zidan olingan quality bu sifat degani to'g'rimi birinchi sifat sifatga taalluqli bo'lgan statistik ma'lumotlar ikkinchisi quantity. Quantity bu miqdor degani to'g'rimi ya'ni soni miqdor miqdorga bog'liq bo'lgan statistik ma'lumotlar masalan kvalitativga qaysilar kiradi masalan son bilan ko'rsatib bo'lmaydigan ma'lumotlar kiradi to'g'rimi rangi masalan uni hidi yoki bo'lmasam qaysi materialdan qilinganligi masalan taxtami u yoki plastik yoki plastmassami va hokazo to'g'rimi kvantitativ

asan og'irligi nechigramm uch yuz gram to'g'rimi biza buni son bilan ko'rsatsak bo'ladi yoki bo'lmasam balanligi balandligi nechi qirq santimetr bo'lishi mumkin bir metr bo'lishi mumkin va hokazo yoki harorati oltmish besh gradus selsiy bo'lishi mumkin va hokazo to'g'rimi agar biza sonlardan foydalanib agar biza ko'rsatadigan bo'lsak mana shu ma'lumotni unda bizada kvantitativ hosil bo'ladi agar sondan foydalana olmasak unda bizada kvalitativ hosil bo'ladi tushunarliki demak umumlashtirib biza quyidagicha ko'rsatsak bo'ladi masalan agar bizada bosh to'plam berilgan bo'lsa mana bosh to'plamida mana bizada obyektlarimiz bor to'g'rimi bir qancha obyektlar borda mana shulardan tavakkalga biz bir qanchasini tanlab olamiz to'g'rimi deylik mana ma shu yerda tanlab olishimiz kerak ya'ni faqat boshdan emas faqat oxiridan emas istagan joyidan masalan tavakkalga tanlab olishimiz kerak o'shanda biza tanlama to'plam hosil bo'ladi to'g'rimi demak tanlama to'plamimizni hajmi bosh to'plamimiz hajmidan kichik yoki teng bo'ladi tushunarligi demak bosh to'plamiz katta yoki teng bo'ladi masalan bizada yuzta obyekt bo'ladigan bo'lsa masalan ikki yuzta uni ichidan tanlay olmaymizku to'g'rimi yuztadan uzog'i bilan yuztan tanlashimiz mumkin lekin odatda kamroq tanlaymiz masalan beshtasini tanlab olisimi mumkin o'ntasini tanlab olishimiz mumkin va hokazo to'g'rimi demak mana shu ma'lumotlarni bizla o'lchovolymiz demak bizlani vaqtimiz yetarli resurslarimiz ham yetarli demak avvalambor mana biza biz to'plamini yozamizda har bittasini alohida nomlab chiqamiz masalan birinchi obyektni bizar ixs br deb atashimiz mumkin ikkinchi obyektni ks ikki deb mumkin va oxirgi obyektni xn deb ataymiz to'g'rimi da bizda mana statistik ma'lumotlar qatori hosil bo'ldi ana endi buni hozir o'rtachasini hisoblashimiz mumkin masalan bizda og'irligi kerak bo'lsa mana mana shu har bita obyekti og'irligini o'lchaymzda keyin mana shu miqdoriga bo'ladigan bo'lsa bizda o'rtacha miqdor hosil bo'ladi to'g'rimi bu demak statistik bizani miqdorimiz ham yana deyiladi dea mana shu hosil bo'lgan miqdorni biza mana mana shu bosh to'plamimizi har bitta elementini xarakterlovchi parametr ya'ni sifat yoki miqdor deb qabul qilamiz to'g'rimi agar oldingi misolimizga qaraydigan bo'lsak bizani mana mana shu o'rtacha kattaligimizni ya'ni statistik miqdorimiz yigirma butun o'ndan bir gramga teg bo'di to'g'rimi aytamizki mana a shu bosh to'plamdagi har bitta byektimizni o'rtacha og'irligi ham yigirma o'ndan bir grammga teng deymiza to'g'rimi demak biza mmiz o'shanda yigirma butun o'ndan bir gramga teng bo'ladi to'g'rimi demak bizlar hammasini sanab o'tirmaymizundan tanlama to'plamni olib statistikani hisobladikda biza aytdiki mana mana shu statistika bosh to'plamdagi barcha elementlarga ham taalluqli deb atadik tushunarigi demak bizani bosh to'plamimizni yoki bo'lmasam tanlanma to'plamimizni hajmi mana mana shu to'plamdagi obyektlar soniga aytiladi to'g'rimi oldingi misolimizga qara bo'lsak bizani bosh to'plamimizni hajmi nechaga teng bo'ladi o'shanda ellik mingga teng bo'ladi endi tanlamamiz hajmi nechaga teng bo'ladi agar biz yuztan tanlab oladigan bo'lsak unda hajm yuzga teng bo'ladi to'g'rimi tanlamani har bitta elementi varianti deb ataladi hamda tartibga solingan tanlama variatsion qator deyiladi masalan deylik biza hozir yuzta emas o'nta mix agar tanlab oladigan bo'lsa ya'ni tanlamamizni hajmi o'nga teng bo'ladigan bo'lsada mana shu o'nta mix hozir har bittasini og'irligini o'lchab keyin yozdigan bo'lsak u taxminan quyidgi ko'rinishga ega bo'lishi mumkin to'g'rimi ya'ni masalan birinchi mihimiz yigirma bir gramm bo'ldi ikkinchisi yigirma va hokazo oxirgisi ya'ni yigirma gramm bo'ldi to'g'rimi agar mana mama shu hozir tartibga solib yozib chiqadigan bo'lsak ya'ni agar o'suvchi tartibda yozadigan bo'lsak quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi to'g'rimi ya'ni eng kichkina variantimiz obyektimiz nechiga teng o'n yettiga teng to'g'rimi mana o'n yettini yozdik undan keyin qaraymiz o'n sakkiz bormi bor ekan mana ikkita o' sakkizimiz bor bularni yozamiz o'n sakkiz o'n sakkiz keyingisi mana o'n to'qqiz bitta o'n to'qqizimiz bor ekan undan keyin mana yigirma to'g'rimi mana bitta ikkita uchta yigirma bor ekan hammasini yozib chiqamizda ana o'shanda bizada variatsion qator hosil bo'ladi ana endi mana mana shu qatordagi turli xil miqdorlarni bizar x bilan belgilasak bo'ladi to'g'rimi ya'ni turli xil birinchi qaraymiz o'n yetti o'n yettini biz nima deb atask bo'ladi bizla uni x bir deb atasak bo'ladi to'g'rimi keyin iza qaraymiz o'n sakkizdan ikkita ekan demak o'n sakkizni biza x ikki deb atasak bo'ladi to'g'rimi demak bizda mana bitta x ikki hosil bo'ldi mana yana bitta x2 hosil bo'ldi to'g'rimi 18 ni biz x2 deb atadik xuddi shunaqa davom etib turamiz har bitta alohida alohida ya'ni turli xil miqdorlarni biz x bilan ataymiz mana keyingi turli xil mana miqdorni boshqacha miqdorni biz x3 deb atadik keyingisi mana 19 dan keyin 20 hosil bo'ldi to'g'rimi undi biz x4 deb atasak bo'ladi x4 deb ataymiz va undan keyin mana bizda 21, 21 larni x5 deb ataymiz Mana hoyat oxirgisi bizda x6 hosil bo'ladi chiqdi. x1 birimiz 17 ga teng hamda x6 oltimiz 22 ga teng endi mana shunaqa dan keyin biza har bitta variantimizni hozir chastotasini hisoblasak bo'ladi to'g'rimi chastotasi ya'ni nechi marta uchraydi bizning to'plamimizda to'g'rimi agar qaraydigan bo'lsak bizlarni ixs birimiza nechi marta o'lchaydi bizning to'plamda Bizda 1 marta o'lchaydi faqat to'g'rimi demak x1 chastotasi 1 ga teng ana endi ikkinchisini qaraymiz ikkinchi variantimiz nechiga teng ikkinchi variantimiza 18 ga teng to'g'rimi Bizning to'plamimizda 18 dan nechta bor ikkita bor to'g'rimi? mana bitta ikkta oshain uchun mana qilib osib boruvchi tartbda joylashtirish muhim o'handa bizada o'nsakkizni hamm yoqdn qidiria yurmymiz ma shu eag on sakkizlrni sonni biz hisoblaymiz faqat to'g'rimi x2 ikkimizni chastotasi ikkiga teng ana endi x iks x qaraymiz iks necha nechiga 19 ga teng, tengto'g'rmi 19 to'qqizimiza nechi marta uchraydi ushbu to'plamda 1 marta uchraydi to'g'rimi deymiz ik uchimiz chastotasi ga teng Ana keyingisiga qaraymiz x x 4-inchi, x 4-imiz bizda 20 ga teng to'g'rimi yigirmamiz 1, 2, 3 marta uchraydi demak x ixs to'rt chastotasi ga teng Ana keyingisiga qaraymiz 5 ga qaraymiz x 5-imiz o'shanda x5 beshimiz 21 ga teng 21 birimiz 2 marta uchraydi mana buni yozamiz to'g'rimi bes chastotasi ikkiga teng va nahot oxirgisini agar qaraydigan bo'lsak yigirma ikkimiz bir marta uchraydi demak oxirgi variantimizni chastotasi birga teng mana shu variantlarni chastotasini yig'indisi bizni tanlaamiz hajmiga teng bo'lishi kerak ya'ni ma masalan bitta o'n yettiga keyin ikkita o'n sakkizni keyin hammasini qo'shadigan bo'lsak hammasi bo'lib bizada o'nta obyekt hosil bo'ladi ana endi mana shu har bitta variantani biza nisbiy chastotasini ham hisoblashimiz mumkin nisbiy chastota nima degani bu degani mana masalan deylik birinchi variantimiz o'n yetti to'g'rimi on yettimiz nechi marta uchaydi bir marta uchraydi to'g'rimi ya'ni bizarni to'plamimizda hammasi bo'lib o'nta obyekt bo'ladigan bo'lsa shundan bor yo'g'i bittasi o'n yettiga teng to'g'rimi o'shanda quyidagicha yozsak bo'ladi ya'ni biza mana mana shu uchaydigan chastotasini agar biza umumiy hajmga to'plamni hajmiga bo'ladigan bo'lsak bizada nisbiy chastota hosil bo'ladi bir taqsim o'n hosil bo'ladi to'g'rimi buni bizla nol butun o'ndan bir deb yozsak bo'ladi agar yuz foizga ko'paytiradigan bo'lsak bizada foiz hosil bo'ladi to'g'rimi ya'ni o'n foiz ix ikka qaraydigan bo'lsak iks ikkinhi chastotaikia teng to'g'rimi ikkini agar onga bo'ladigan bo'lsak bizla nol butun o'ndan ikki hisoblandi ya'ni mana shu to'lamizdai ikkita 10 ta obyektdan ikkitasi 18 ga teng to'g'rimi xuddi shunaqa qilib keyngisini ishlasak bo'ladi masalan ix to'rtni qaraydigan bo'lsak x to'rt chastotasi e 3, ya'ni bizani 20 grammli obyektimiz 3 marta uchraydi ushbu to'plamimizda to'g'rimi demak mana shu 10 ta obyektdan uchtasi ga teng to'g'rimi bu foizda 30% bo'ladi xuddi shunaqa qilib hisoblaymiz-da, o'shanda biza nisbiy chastota hosil bo'ladi tushunari ana endi mana shu chastotalar bo'yicha biza jadval tuzishimiz mumkin demak biz mana mana shu variantlarimzni bitta qatorga joylaymiz hamda ularning chastotasini mana ikkinchi qatorga yozamiz demak biz o'n yettimiz nechi marta uchraydi biz aytdik bir marta uchraydi to'g'rimi o'n sakizimiz nechi marta uchraydi ikki marta uchraydi o'n to'qqizimiz bir marta yigirma uch marta yigirma bir ikki marta hamda yigirma ikki bir marta uchraydi to'g'rimi an endi mana shu jadvaldagi ma'lumotlarni bizar dekart koordinatalar sistemasiga joylashtirsak bo'ladi to'g'rimi o'shanda bizada chastotalar poligoni hosil bo'ladi buni eslab qolishimiz kerak chastotalar poligoni quyidagi ko'rinishga ega biza mana mana shu har bitta o'zgaruvchi miqdorlarni yozib chiqsak bo'ladi hamda y o'qimizga biza chastotani yoki nisbiy chastotani yozishimiz mumkin to'g'rimi demak o'n yetti gramm bir marta uchraydi mana buni yozamiz nuqta qilib bundoq belgilaymiz demak o'n yetti soni bir marta uchraydi keyingisi o'n sakkiz soni nechi marta uchraydi ikki marta uchaydi to'g'rimi demak o'n sakkizga mana ikkini tutashtiramiz mana buni yozdik keyingisi 19 to'qqiz bir marta uchraydi mana buni ham belgiladik 20 20 obyektimiz 3 marta uchraydi buni ham belgiladik 21 birimiz 2 marta uchraydi hamda 22 ikki bir marta uchraydi to'imi agar mana mashu hamma nuqtalarni hozir bizar tutashtirib chiqadigan bo'lsak mana shu tutashtiruvchi chiziq bizda chastotalar poligoni deb ataladi agar nisbi se, grafik, nisbi Jünalge, oşan, oşan, demen, biz nisbiy chastotalar bo'yicha jadval tuzmoqchi bo'lsak unda bunday nuqtalardan hosil bo'lgan grafik nisbiy chastotalar poligoni deb ataladi tushunarli o'shanuchun jadvalimiz ozgina o'zgaradi o'shani biz demak bizni miqdorlar ya'ni variatlarimiz qandoq bo'lsa shundolicha qoladi to'g'rimi o'n yett o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma va chastotalarni o'rniga endi bizlar nisbiy chastotalarni yozamiz mana bizlar chastotalarni n harfi bilan belgilagandik nisbiy chastotalarni bizr omega harfi bilan belgilasak bo'ladi to'g'rimi demak bizani birinchi chastotamiz edi u nisbiy chastotasi nechaga teng edi biri o'nga bo'lgandek to'g'rimi ya'ni o'ntadan bittasi o'n, on yettiga teng nol butun o'ndan birga teng keyingisi ikkini o'nga bo'ladigan bo'lsk nol butun o'ndan ikki hosl bo'ldi nol butun o'ndan bir va hokazo hokazo agar bizar jadval tuzadigan bo'lsak demak bizlar hozir chastotani o'rniga nisbiy chastotani yozish kerak, to'g'rimi ya'ni omega i yozishimiz kerak ya'ni o'shanda bizda 0.1, 0.2 hamda 0.3 hosil bo'ladi to'g'rimi demak 17imiz 0.1 ga to'g'ri keladi 18imiz 0.2 ga o'ndan ikkiga va hokazo ham xuddi shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi faqat bizarni vertikal o'qimizdagi ma'lumotlar boshqacharoq bo'ladi to'g'rimi boya biz chastotalarni yozganda, endi biz nisbiy chastotalarni yozamiz xohlasak biz foizlarda ham yozishimiz mumkin to'g'rimi foizni yozadigan bo'lsak biz foizini hisoblagandik to'g'rimi 0.1 butun o'ndan birimiz foizga teng bo'lganda, to'g'rimi butun o'ndan ikkimiz yigirma foizga teng bo'lganda hamda nol butun o'ndan uchimiz o'ttiz foizga teng bo'gandi to'g'rimi bu nima degani bu degani a masala o'n sakkiz sonimiz yigirma foizni tashkil qiladi mana mana shu to'plamdagi to'plamdagi obyektlarni yigirma foizi o'n sakkizga teng to'g'rimi yoki bo'lmasam mana a shu hamma o'nta obyektlarni o'ttiz foizi yigirmaga teng mana shunaqa qilib bizar xohlasak grafigimizni xohlasak chastotalar poligoni ko'rinishida yoki bo'lmasam nisbiy chastotalar poligoni ko'rinishida biza chizsak bo'ladi tushunarlia mana endi agar bizla nuqtalarni tutashiruvchi siniq chiziq o'rniga biz to'g'ri to'g'riburchak chizadigan bo'lsak u holda bizarda gistogramma hosil bo'ladi buni eslab qolishimiz kerak agar bizani grafigimizni jadvalda agar biza to'g'ri to'g'riburchakl foydalangan bo'lsa u gistogramma deyiladi mana shunaq qilib bizla berilgan ma'lumotlardan statistik manama shunaqa grafiklar tuzsak bo'ladi un xohlasak bizla manaqa siniq to'g'ri chiziq ko'rinishida belgilasak bo'ladi xohlasak biza anaqa gistograma ko'rishida chizsak bo'ladi va shunga qarab bizlar turli xil ma'lumotlarni o'rgansak bo'ladi tushunarligi demak darsimiz nihoyasiga yetdi e'tiboringlar uchun rahmat endi keyingi darsda ko'rishguncha xayr thank you